Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Arti. Xush kelibsiz mening yangigina premyeramga. Xo'p. Biz bu qishloqda o'marab chiqdik. 5-qismida yo biz survar qilamning albatta 6-qismi. Ha, 6. 6-da endi. 6-qismida biz xo'p, qaysi go'ra ketardik endi? Voy dod. Ana endi menda suli paqir, suli paqirim bor. Menda 5-daraja ham. Xo'p, biz 5-qismda gaplarni ham chapishtirib, zo'r qilib aytibman-da. Bu yana bitta qishloq. Qandaysiga savanadagi qishloq bilan bu qishloq bitta. Unchalik ham uzoqda emas, yo'q, piramida. Yo, do'stlar. Bu qanaqa omad kerak? Ay, bunaqa urushga qanaqa omad kerak? Mayli, birinchi albatta piramidani o'maramiz. Yo-moyo, dahshat ekan a. Tabi yo'llari ham bor. Nima? Bu piramida aniq yaxshiroq joyda paydo bo'lishi ulgurmaydi. Shuradan ko'raymiz. Biz hozir buni sindirib tashlaymiz. Ajoyib vasatliqda olmani olsa bo'ladi-ku ya, suyak kerak. Poroxlardan esa yo'q, kerak emas bu kitob. Oltin. Axir bu Netherda cho'chqalar bilan savdolashishga kerak-ku. Diamond olmos yo'q. Ehtimolga qarshi ip bor ekan, suyak bilan 10 ta suyak va oxirgi sandiqda yo menga kerak emas. Xo'p. Ana endi to'xtala dinamitlarni olib ketishimiz kerak. TNTlarni olamiz. La'nat, bu tagni blokimiz endi qaytardi. Aniq bu yoq tarafdan ekanda. Bo'ldi, dinamitlarni oldim. Ana endi esa bu yerda suramiz do'stlar. Chuqurda aniq hech balo yo'qda. Va yana mana buni qaranglar. Nima bu? Bu aniq yaxshiroq joyda paydo bo'la olmas edi. Mayli, yetim senga yo'lingni ochib berdim. Ana endi chiq. Bu piramida qanaqa g'alati ekan a do'stlar? G'alatiroq. Xo'sh, lava ko'li bormikan? Qishloqqa nima ekanligini o'zgartirishim kerak. Baribir yetay. Endi xo'p. Qaysi gazetalar gapirishni bilmay. Golem kerak. Golem. Golem topildi. Oy, salom, golemka, nima gap? Nima, meni urmay qo'yding? Mana, senga shular ham kam. Ol, mana, senga shular ham kam yaramas qo'shiq. Ol. Meni kechirasan, lekin menga hoziroq temir zarur edi. Shu versakni qo'yib, shuning uchun bizda esa endi bu yerda X qilish kerak, qanday dahshat. Undan ko'ra, nima qilmam yo'qmidi? Menga farqi yo'q. Nima bu aslahalarmi ham kuchi tugaganmidi? Xo'p, menga umuman olganda poroxlarni keragi bor, lekin buni keragi yo'q. Buni boshim yoraman va buni ham keragi yo'q. O'zimga kamon yasab olsam ham bo'ladi. To'g'ri, pattanmidi? Xo'sh, qani ana endi buni chopamiz. Yaxshi, endi esa supuramiz. Obbo, mana endi qutuldimmi? Bu yerdan ham o'zi xo'p. Man endi suraman bu qishloqdan kerakli menga hech nima. To'xtanglar, to'xtanglar. Sandiqda esa nonni olamiz. Olma ham kerak. Foyda. Xo'p, shular yetadi. Ana endi lava ko'li qidirish kerak. Million yil. Oltinchi qismini xo'sh, Netherga borishimiz kerak do'stlar. Buning uchun esa lava ko'li kerak. Lava ko'li qayerda? Lava ko'li umuman yo'q-ku. Qolqosani o'z yerdagi chuqurga tushib ketardim ha. Xo'p, ana endi lava ko'li qayerda? Cho'llarda sakrayman, sakrab. Aytganki, cho'lda ham lava ko'li bo'ladi-ku, a? Lekin hech qayerda umuman lava ko'li yo'q. Allaqachon premyeraning yo'q, lava ko'li bilan omad kelsin, biz bo'lgan portal bir omad keldi. Sandiq ham. Sandiqda umid qilamanki, yaxshiroq narsa. Balki bunaqa qilish narsa bo'ladi. Obsidian ham kerak. Albatta. Xo'sh, bu yerdagi obsidianga umuman yetmasdi shekilli. Ancha portalni eskicha uslubda qurganim ancha yaxshiroq shekilli-da. Xo'sh. Ya'ni ana shu yerdan qurib chiqamiz. Blokka qachon yetadi deb o'ylayman. Ana endi bularni yo'q, har ehtimolga qarshi chuqurroq kovlaymiz. Ha. Men juda ham omadliman yo juda ham omadsizman. Suvni qo'yamiz. Water dropni avvalcha plyus qilish kerak. Bo'ldi, endi lavalardan tashish kerak. Lavalarni olamiz. Lavani qo'yamiz. Yo'q, hozir bekitish kerak. Mamorganda qo'rqmas ekanami? Lavani olamiz. Boramizda va qo'yamiz. Va shunday qilib 100 yil yana qilishimiz kerak. Mashakka lava qo'yishim kerak ekan. Chiqilib bo'lib ketma. Bu lava qo'yaman deb o'lib ketish hech kim emas-da do'stlar. Tayyor. Ko'rasizlarmi qanaqa qirg'og'ida turibman. Voy la'nat. Tur. Uf. Bitta bos. Uf, la'natda yo'q, hozir o'laman. Nima bo'ldi o'zi menga? Lavani bu yerdan qo'yib yubordim. Mana bashatga qo'yish kerak edi. Ha, lava qo'yishni ham o'tirib tashladim-da. Top olaman-da, Top. Top qo'yaman. Ajoyib portalda deyarli yarmi tayyor. Hech yotoqqa bosib qo'ysam hech gap bo'lmas edi. Yana shunaqa bo'ldi. Bu safar qutqaradi yana. Xo'p. Mana 2 blokmi? 2 blok ekan. Yetadi. Yo'q, lava olib bo'lmas ekan. Umid qilamanki, lava Yana shunday qildim a. Qachon o'zimning odam bo'laman a? Laba taymga o'zidan o'zi qo'yib ketyapti. Ey, la'nati. La'nati, o'laman-ku hozir. Tezroq suvga sakra. Uf, uxlab olay-da, keyin ishga kirishaman. Ajoyiblar, oh, mana bularni qaranglar. Xo'p, tayyor. Ana endi ishga kirishni boshlashim kerak. Portal qo'yishni ham to'plab tashladim-da. Ya la'nati. Portal qo'yishni haqiqatdan ham bilmayman shekilli-da. Ya la'nat, qayda olamiz? Ya la'nati. Qayerga qarayotgandim o'zi buni qurayotganda? Tushmasa ham ana esa sindirish kerak. Shunaqa sekin sinadi. Ana qachon 1-2 daqiqada sinadi bu. Uf, bani qo'ydim. O'lasanda, borasan. Qo'yamiz, ajoyib. Deyarli portal ham bitay deb qoldi. Umid qilamanki, lava yetib qoladi. Qo'yamiz. Bor yo'g'i bitta dora, bir paqir lava kerak xolos. Yo'q, u jonim ketmadi. Va oxirgisi tayyor. Portal ham qo'yildi. Ajoyib. Mana endi buni yoqishga menda hamma yetarli narsalar ham bor. Mana endi portal la'nati, nimalar qilyapman a? Portalni yoqamiz. Ishladi. Nima hamdirdek. Har ehtimolga qarshi yotoqqa ham bosib qo'yaman. Ye. Xo'sh, umid qilamanki, badal deyman. Obbo, shu qochishni yomon ko'ra. Ye, to'xta. Men nimagadir meni mikrofon qotib qoldi, tushunmadim. Omadmisan, omad? Bunaqani o'rtasidaligini qaranglar do'stlar. Lavali kuldi. Xo'p, qaysi go'rga endi? Albatta bu bunaqaning survar qalamning 21 qismi bor. Xo'sh, ana endi do'stlar chanklarga kirib, neyse maksimalni 50 ta deya qo'yib, ana endi biz buni nechigacha 32 taga qo'yamiz. Umid qilamanki, hozir kompyuterim portlab ketmaydi va uzoq joy ko'rinyapti. Oho. Menimcha bu yerga olmos kirkasiz kelish haqiqiy azob edi. Hozir oddiy olamga qaytish kerak edi. Bu yana nimasi bo'ldi? Hozir oddiy olamga qaytish kerak edi, olmoslar to'plab olish kerak do'stlar. Yo'qsa bunaqasi umuman kerak emas. Obbo, yana bu qaysidir go'rda qolib ketdi. Bu yerga olmoq sirkasi kelish unaqa taqiqlangan edi-yu, adashmayotgan bo'lsam. Manimcha, olmos kirga topib, boshqa yoqda portal quraman-da, xo'sh. Mayli do'stlar, hammaga xayr. Oxiri 15 daqiqada shu premyerani ko'rganingiz uchun sizlarga katta rahmat. Like va obunani bosib qo'ying. Hammaga xayr, video tugatdi, sog' bo'ling, omon bo'ling.